Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi roligimizda Urganch shahrimizda 4-dahada Amina do'koni yonida 4-qavatda 5 xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. 5 qavatli binoni 4-qavatida joylashgan ekan. Ham xohlasangiz ikkilamchi kredit ham olishingiz mumkin, xohlasangiz наличка bo'ladi. Lokatsiyasini, местоположение sini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yerda Amina do'kon, tevarakda mashin bozor, hurmatli tomosha, to'g'ri ketsangiz Gullan yo'li. Gullanga ketadigan yo'limiz bu tarafimiz Rologa ketadigan yo'l, автодорожный kollej, gidro kollejga, Narxoz universiteti, Rayhon bozor, hamma yeri o'ng'ayli, ajoyib место da joylashgan. Bu yerdan 18 marshrut o'tib turibdi. Sal 200 metr aralıqdan 19 ham yurib turibdi. Hamma yeri o'ng'ayli, ajoyib место da. Местоположение sini umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yetib kelsa birgalikda ko'rib, tanishib o'tamiz. Kvartiramizga ham yetib keldik. 4-qavatga chiqib, yana girish ishlari ajoyib корейский ishlardan kirgandan bu yerda прихожий zonasi, раковина lar qo'yilgan, radiatorlar ham bor. Bu yerda yana chiroyli qilib aynalar ham o'rnatib qo'yibdilar devorlar. Ko'chaga chiqib o'tirganda usti bosh narsa qarab yetish uchun. Chap tarafimizda esa спальный eng kichkina xonasi bir. 5 xonadan iborat xonadonimiz. Bu yerimiz yana ko'rib turganingizdek 3 3,5 razmerda devorlar шифер qilib, ustidan жемчуг sepib qo'yibdilar azizlar. Buni yuvib sirib olaverasizlar aynalar. Plastik romlarni hammaniki 100% jalyuzlar osilgan, lyustralar ham osilgan. Oyoqda yana gilamlar ham to'shalgan, tozadan. Eshiklar ham полный o'zgargan. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Bu yerda раковина lari bor. Suv kelib turibdi. 4-qavat bo'lsa ham напор yaxshi. Bu yer zal qismi bo'ladi. Birinchi zal, ikkinchi zal, bu спальный, bergisi ham спальный. 3 спальный, 2 zaldan iborat. Bu tarafimizda esa yuvinish xonasi bo'ladi. Chap tarafimizda bu yoqda esa hojatxonasi, keyin oshxona verandasi joylashgan. Birinchi yerdan tanishtirib boramiz azizlar. Birinchi shu yuvinish xonadan boshlaymiz yana. Eshiklari alyumin romlaridan. Yuvinish xonasi ham аккуратный bo'lib turibdi, kafellar ham qilingan. Bu tarafimiz спальный qismi bo'ladi. Yana спальный miz ham 270 3,5 razmerda jalyuzlar osilgan, подоконник lar ham qo'yilgan, отопление si ham toza o'tirilgan. Radiatorlar ham yaxshisidan qo'yganlar. Lyustralarni hammada osib qo'ydilar. Eshiklar ham полный o'zgargan. MDF eshiklar yaxshisidan 8likdan qo'yganlar. Bu yerda esa o'ng tarafimizda yana bir спальный qismi. Bu yerimiz 3 4 razmerda gilamlar to'shalgan. Yana devorlar ham chiroyli qilib remont qilib qo'yibdilar. Tayyor xonadon to'g'ri kirib yashaydigan jalyuzlar ham osilgan. Radiatorlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Bu zal qismimiz bo'ladi. Yana bir eslatib o'tamiz. 4-dahada joylashgan 5 qavatli binoni 4-qavatida 5 xonali kvartira, hurmatli vatandoshlar. Bu yerimizning 3,5 uzinasi 5,5 razmerda ekan. Lyustralar osilgan. Aynalar plastik romlardan, jalyuzlar ham osilgan, radiatorlar ham qo'yilgan. Gilamlar ham yangi. Hali hech kim yashamagan remontdan keyin. Bu yerda bog'cha maktablardan ham muammo yo'q, hurmatli vatandoshlar. 3 bog'cha, 3 maktab bor 4-dahamizda. Shaharning qoq markazi, hamma yeri o'ng'ayli yer. Bir yonida 18, bir yonida 19 marshrutlar o'tib turibdi. Bu yerimiz ham zal qismi bo'ladi. 3,5 5,5 razmerda. Bu tarafimizda verandasi 6 metrlik, lyustralar osilgan, radiatorlar ham qo'yilgan. Tayyor ekan, kirib yashaydigan xonadonimiz. Bu tarafimiz esa hojatxonasi bo'ladi yana. Unitazlar ham o'zgargan, suv nasos ham qo'yganlar, filtr ham o'rnatilgan. Дымоход joylar ham bor. Evimizdagi shkafimiz toza to'zatilgan ekan azizlar. Shu yerda кладовой bor, ichida Ariston ham qo'yganlar yana. Xohlasangiz davlatning suv, xohlasangiz o'zlaringiz bu Aristondan foydalanishingiz ham mumkin. Ikki tarafdan ham keladigan suv bor. Sovuq suvdan ham muammo, suvdan ham. Bu yerda zamonaviy двухконтурный настенный отопление qo'yilgan, reduktorlar, gaz счетчик lari bor, hurmatli obunachilar. Сенсорный ekan, yaxshisidan qo'yganlar. Bu yerda кухонный mebellar, fartuqlar bilan gaz plitalar qo'yilgan, вытяжка lar ham toza hali ishlatmaganlar. Yanamiz veranda qismidan 6 metrlik baland pol ham qilingan, polni tegi podval. Mayda shu yerda qo'yish uchun sharoitlari bor, jalyuzlar osilgan, aynalar akfa ramlarni. Hurmatli vatandoshlar, kvartiramizni lokatsiyasini eslatib o'tsak, 4-dahada Urganch shahrimizda, shaharning qoq markazi, bog'cha, maktab, magazin, kafe, restoran, transport hech tomondan muammosi yo'q. Joyimizda joylashgan zo'r место. Narxi ekranda yozib qoldiramiz. Bemalol kelib ustida savdolashib olishingiz mumkin. Tayyor xonadon ekan. Kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Mulk egasini yoniga olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olasizlar. Shunday joylarni qarab yurgan qarindoshlarimiz bo'lsa, do'stlarimiz, yo'rlarimiz bo'lsa, sizlar yuborib qo'yasizlar. Videoni biz orqali joy olsalar foydamiz degandan xursand bo'lamiz, hurmatli vatandoshlar. Eğer kanalimizda yangilar bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomizga yangi tarqalish uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda ajoyib xonadonlarni chiqarishga harakat qilamiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.